Siz tasvirda ko'rayotgan barcha rasmlar amerikalik afsonaviy fotograf, fotokorrespondent kasbining asoschisi, fotokorrespondentlar assotsiatsiyasining birinchi prezidenti Charles Clyde Ebbets tomonidan fotoapparat tasmasiga muhrlangan. Charles Clyde Ebbets 1905 yil 18 avgustda Alabama shtatining Gadsden shahrida dunyoga kelgan. U ilk fotoapparatiga 8 yoshida 1913 yil ega bo'lgan. Ya'ni u otasi yonida redaksiyada ishlab, hayotini butkul o'zgartirib yuborgan. Kasbini tanlashda asosiy ahamiyat kasb etgan. Birinchi fotoapparatini sotib olgan. Yoshligidan san'atni sevgan Charles Clyde o'z faoliyatini 1920 yilda Florida shtatining Sankt-Peterburg shahrida boshlagan. Charles Clyde hech qachon fotoapparatni qo'lidan qo'ymagan. U mashhur bokschi Jack Dempsey'ning rasman shaxsiy fotografi bo'lgan. 1930 yil u o'z kasbiga professional tarzda yondasha boshladi. 1932 yil mashhurlik shohsupasiga ko'tarilgan Charles Clyde Ebbets'ning Samodagi tushlik asari dunyoning eng kuchli va eng mashhur gazetalaridan biri New York Times'da bosilib chiqdi. Bu esa uni yanada mashhur bo'lishida va ko'plab kompaniyalar bilan yangi shartnomalar tuzishida juda katta o'rin tutdi. Samodagi tushlik surati o'sha davrdagi New Yorkdagi eng baland binolarning birida qurilish jarayonida 69-chi qavatda suratga olingan. U o'z kasbining mohir ustasigina bo'lib qolmay, jon kuyari ham edi. Charles Ebbets 1933 yil kindik qoni to'kilgan Floridaga qaytadi va u endilikda o'z faoliyatida mutlaqo yangi ko'rinishdagi suratlarni olishga qaror qiladi va buni uddasidan chiqadigan. So'zimizning isboti sifatida Charles Clyde Ebbetsning qadimiy hindu qabilalaridan biri Seminollarning yashash tarzi, hayoti, madaniyati va hatto muqaddas udumlarini ham fotoapparat tasmasiga muhrlaganini aytishimiz mumkin. Charles Clyde Ebbets 1935 yil Florida shtatidagi Press Assotsiatsiya jurnalining birinchi rasman fotografi bo'lishga muvaffaq bo'ldi va Miami'da fotokorrespondentlar assotsiatsiyasiga asos solgan holda uning birinchi prezidenti ham bo'ldi. Charles Clyde Ebbets nafaqat buyuk fotograf, balki yaxshigina uchuvchi ham bo'lgan. U 2. jahon urushida belidan jarohat olganligi sababli qatnasha olmagan. Buyuk suratkashning asarlari Miami Daily News, New York Times, National Geographic, US Camera, Outdoor Life, Look Magazine kabi jahonning yetuk jurnal va gazetalarida chop etilgan. Charles Clyde Ebbets 1978 yili 14 iyulda saraton kasalligidan olamdan o'tgan. Hozirgi kunda afsonaviy fotograf asarlarini uning nevarasi tomonidan ochilgan ebbetsphotographics.com saytida ham tomosha qilishingiz mumkin.